Tezkor xabar. Nukusda davlat boshqaruvi organlarida egallashga urinish qayd etildi. Qoraqalpog'istonda sodir bo'layotgan voqealar yuzasidan Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg Kengashi, Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi, Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi rasmiy bayonot berdi. Unda qayd etilishicha, Nukusda davlat boshqaruvi organlarini egallashga urinishda ifodalangan g'ayriqonuniy harakatlar sodir etilgan. O'zbekiston Respublikasida olib borilayotgan ochiqlik va xohish irodani erkin ifoda qilish siyosatiga qaramay, 2022 yil 1 iyul kuni Nukus shahrida bir guruh jinoyatchi shaxslar Qoraqalpog'iston Respublikasining davlat boshqaruvi organlarini egallashga urinishda ifodalangan g'ayriqonuniy harakatlarni tashkil etdi. Populistik shiorlarni niqob qilib olib, fuqarolarning ongi va ishonchini manipulyatsiya qilib, tartibsizliklar tashkilotchilari hokimiyat vakillarining qonuniy talablariga bo'ysunmay, respublika fuqarolarini Qoraqalpog'iston Respublikasining ma'muriy binolari oldidagi maydonga yig'di. Ig'vogarlar yig'ilgan fuqarolarga tayangan holda ushbu davlat muassasalarini egallab olishga va shu orqali jamiyatda ixtilof keltirib chiqarish, O'zbekistondagi ijtimoiy-siyosiy vaziyat barqarorligini izdan chiqarishga urindilar, deyiladi bayonotda. Qayd etilishicha, huquqni muhofaza qilish organlari tomonidan qabul qilingan qat'iy choralar bilan tashabbuskorlarning g'ayriqonuniy xatti-harakatlari to'xtatilib, ommaviy tartibsizlik uyushtirishga urinishlar tarqalishiga chek qo'yilgan. Shuni ishonch bilan aytamizki, davlatimiz vaziyatni yanada beqarorlashtirishga yo'l qo'ymaslik uchun barcha zarur salohiyatga ega. Ommaviy tartibsizliklar tashkilotchilarining bir guruhi hamda huquqni muhofaza etuvchi organlarga faol qarshilik ko'rsatgan shaxslar qo'lga olingan. Hozirda ularga nisbatan tergov-surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Barcha ig'vogarlarning shaxsi aniqlanadi va ular amaldagi qonun hujjatlariga muvofiq javobgarlikka tortilishi ta'minlanadi. Respublikada tashqaridagi nosog'lom kuchlarning Qoraqalpog'istondagi vaziyat rivojiga, shu jumladan aniq yo'naltirilgan axborot xurjilari va ro'y berayotgan voqealarni qasddan buzib ko'rsatish orqali ta'sir qilishga urinishlari qayd etmoqda. Yuzaga kelgan vaziyatda jamoat xavfsizligi va beqarorligini ta'minlashda fuqarolarni g'ayriqonuniy xatti-harakatlardan ogohlantirib, yuzaga kelgan masalalarni qonun doirasida hal qilishda birgalikda sa'y harakat qilishga chaqiramiz, deyiladi qo'shma bayonotda.